O'zing otashiga olma. Bu пылесос haqida eshitmagan odam bo'lmasa kerak. Shunaqa xohlagan edim, shunaqa olgim kelayotgan edi. Shunaqa orzu qilyotgandim, ishoninglar. Man judayam orzu qilgan пылесос im. Man сразу aytdim, auditoriyamga ham buni сразу aytaman deb, chunki bola bor uyda bu narsa bo'lishi kerak. Man bu narsani sizlarga tavsiya qilish u yoqda tursin, man sizlarga bu пылесос ni tilayman. Yangi uyga olamizmi desam, shu uyga olamiz u. Man bunga chidolmayman. O'zimdan ham ko'ra farzandlarim uchun ham olganim yaxshi ekan. 10 yil oldingi RoboClean ham вообще zo'r, hali ham ishlaydi, lekin RoboClean Pro уже yangi versiyada. Пылесос ga gap yo'q, qizlar, haqiqatdan. От души gap yo'q. Lekin чисто changni ichiga yig'ib, tashqariga chiqarmasligi menga yoqdi. Tabriklayman. 8-martgami, tug'ilgan kuninglarni ololmasanglar bo'lmaydi. Вообще, hozir olib shunaqangi xursand bo'lib ketyapman. iPhone olganimda ham unchalik xursand bo'lmadim. Пылесос ga вообще lekin 5 baho. Menga вообще yoqdi. Puliga 8 barobar arziydi.